Assalomu alaykum, akalar, ukalar. Andijonni obunachilarimiz kelishdi. Bag'am andijonlik, bag'am andijonlik. Ishlarni chiroyli qilib bitirib beryapmiz. Damasimizga to'rtta diska, yangi to'rtta рабочий balonimizdan qo'yib beryapmiz. Ishlari ham 70-80% holatda. Bu mashinamizga Largo Smartline balonimizdan qo'yib beramiz. 195 ga 6015 Largo. To'rt burchakli, to'rtta yo'lli. Barcha faslga ketadi balonimiz, akalar. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol o'zimizga aloqaga chiqib kelishlari mumkin. Arzon narxlarda chiroyli qilib ishlaringni bitkazib beramiz. Barcha fasllarga ketadi. Andijonlik akalarimiz arzon ekan, xursand bo'lib ketishyapti. Kelaveringlar, akalar, chiroyli qilib arzon narxlarda ishlaringni bitkazib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, o'zlaringni ehtiyot qilinglar.